Hammaga yo jigarlar, sizlar bilan yana men Man. I should have finished those deep fried chicken wings from last Videoni night. boshlagan oldin like va obunalarni bosib qo'yinglar. Akkauntim zo'rmas, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Sizlarga. Starving. Yana qaysi akkaunt kerak? Videolari bo'lsa bor. Xo'sh, do'stlar, hazillashdim. Bu o'sha armonli yigit aytgandek o'sha akkaunt, mana o'sha qilishlaring mumkin. Sama sizlarga buni nerdan o'rgatmoqchiman. I should have finished those deep fried chicken wings from last Yana night. videoni boshlamasidan oldin like va obunalarni bosib qo'yinglar. Bo'lmasa biz ketdik. Birinchi navbatda bundan chiqib olamiz. Xo'sh. Bunga beta server kerak bo'ladi. Men buni tortib qo'yganman. Xo'sh, sizlar ham tortib qo'yinglar. Bo'lmasa Google'ga kiramiz. Unlock FF beta deb yozamiz. Shundan yozamiz. Birinchisiga kiramiz. Xo'sh, shunaqa chiqadi. Xo'sh, kutamiz. Shu sonlikni bosamiz. Men qilib qo'yganman. Shunaqa chiqadi. Xo'sh, buni 4 marta qilishlaring kerak. Xo'sh. Hozir to'lovsi. O, bu kirib ketadi. Manga kirib ketmayapti nimagadir. Mana kirib ketdi, сразу o'tkazishlar kerak. 2 marta bosib olmanglar, yana chiqib ketadi. Yana bosamiz, yana bir marta bosamiz. Endi oxirgisini qilamiz. Xo'sh, men tortib qo'yganim uchun shunaqa bo'lyapti. Mana. Mana bo'ldi. Endi armonli yigit aytgandek shu burchakka kiramiz. Mana maniki. Xuddi o'sha bu yerda mana diamond, mana nikim, like'im, xohlasam 555. Ana endi qaranglar. Bo'lgan bo'lsa, shunda shuni bosamizda, mana bo'ldi deb pastga chiqdi. Endi kiramiz. Mana Xo'sh. Mana Free Fire Max deb, Max deb yozib qo'yilgan. Xuddi armonli yigit aytgandek shunaqa bo'ladi. Prosto ko'rsatmaydi sizlarga. Hamma olmoslar cheksiz bo'ladi deb birinchi videosida ko'rsatgan. Keyin Guestdan akkaunt ochib olamiz. Xo'sh, internet qotishlar bor. Xo'sh. Kiramizda. Xayr aka kirdi do'stlar, mana. Bu agar telefonda o'ynayotgan bo'lsa, mana o'sha. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Oh man. Lapa ko'rmaymiz hozir. Bu yerga lapa qo'yganlarni Mana YouTuber. Keyin qaysi Bunda xuddi armonli yigit aytgandek qilsa bo'ladi. Qaysi akkauntni, masalan, u Fortnite videoni chiqargan, informatsiya chiqargan. Men ham chiqarsam, kommentga o'zbek bo'ladi. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings Hammasini from last o'rganib, night. o'rganim uchun like Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Xo'sh. Oh Bo'lmasa man, do'stlar, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Bo'laman.